Alaykum hammaga, bizda yangi oshxona mebel. Xo'p, bu oshxonamizning razmeri kafellik joyi 3,5 metr, undan keyin yana bitta 45 santlik seksiyamiz bor. Xo'p, bunaqasiga 2 metr joyga bo'ladi. Eng chekkada mana bu apparat bilan yana xolodilnik turadi. Unga o'shanga bu tarafiga hech nima qilinmagan. Mana shu holatda oshxona mebel tayyorlaymiz, sekin ko'rsatib boraveramiz. Biz tayyor bo'ldi. Xo'p, bunaqasi 4 metr, bu tarafi 2 metrlik joyga tayyorlandi. Katta sohaladagi bachogi bor, o'sha narsalar qo'yish uchun. 80lik bo'lgan tepasi, 2 qavatdan polkalari bor, oshxona vakuum, har bittasi ikkitadan. Xo'p, g'aladolarımizda qo'shqadorlari bor, g'aladolarimiz ham vakuumli. Xo'p, bizni hisoblagan joyimizda mana shu 300 ming so'mlik moykasi bor, semitsitrli gazi vitishkani hammasini klient o'zlari olishgan. Xo'p, narxi 9 million so'mga mana shu holatda tayyor bo'ldi.